Ey, yema o'sha do'kani. A pissa shu o'lgur, ya. Hamma yeyapti-yu, dada. O'zi hozir ayron ichdik. Do'chadan keyin hojatxonaga admin bo'lasan. Dada, ana mashinangizni mindimda, ne streshga chiqib qolibman. Ne, mashina dish, bam, pishdi mashina. San bola yomon zarar ko'randa bo'lsan de. Mashina qani? Metalonga topshirib yubordim. Asablaringiz joyiga kelgandan keyin kelaman. Dada, benzinga o'tiribman, benzinga. Benzin to'kilib ketgan ekan. Maktabga kiyadigan shimim. Shu bolamni oxiri o'liksa qo'yaveraman de. Dada hojatga kirib yigitni bitta yaqin haligi benzin bor edi-yu, yo'li ketib qoldi. Zarar ko'randa jonimga tegding. Bor yo'qol. Odam bo'lganda qaytib kelasan, mol. Men sizga ham ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa odam bo'lib kelishimni ko'rasiz, vaqt ko'rsatadi. 10 ta qo'y yonib ketdi. Dalada deb o'ylayapti. Yemi? Пожарныйdan keluvdik. Molxonangiz yonayotgan ekan. Ey, yo'qol ey. Tushuntirish xati yozib bersam bo'lmaydimi, dada? Molxonangizda gaz baloni ham bormidi? Mashinangni olib qo'ygin mana joy. Tushunmadim. Shuni kecha qaynatam aytdi, mana shu joy sizniki deb, mashinangni ol. Boray, Lugoyni chaqir, man joyim bu. Ism sharifing nima? Muhriddin. Dadajon, Muhriddin degan ism sharifli odam bormi? Bor, bor, bor. Ol mashinangni. Ol bu yerdan, men kuyovimni joyi bu. E chol, o'zizni bosing, yoshingizni hurmat qilyapman. Nechinchi yilsiz? 50. Kakrasiz qator bor gaplashamiz. Ha, chaqir, любойni chaqir. Alo, dadajon? Kuyov, birovlarni kuyovga o'xshab bir narsalar sovg'a qilmasdan faqat talpaga chaqirasiz ekanda. Ha, mani urmoqchi edi bu dadajon. Sizga qo'l ko'targanda jonim o'lim. Bu dunyoda udalik, narigi dunyoga saqlanib qiladi, bo'pti? Qani? Ha, ana u chol. Man kelgin, man ke cholom o'ldi. Davay. Yo'q, bu uryapti-yu. Spokойствие bo'lavering. Charchadi bu. Men sezib turibman, bitta urgandan keyin charchaydigan holidan bu. Uravering. Hali zo'r urdi. Urishmayman kuyov endi men. E nimaga? Doktor menga ikki kishini teng ursangiz chalajon bo'ladi degan. Bir kishi o'lib qoladi, ketdi. Agar o'zi yana ursangiz, massajga olib boraman. Massajga? Man ke big'illataman seni. E kuyov o'limiga chidamamiz, bu itdek uryapti. Albatta. Dadajon, sen bir urishga harakat qilib ko'rasizmi? Mayli. Bunday qo'lingiz ko'tarib, bunday cho'zib ko'ringchi, nimadir hodisa yuz berar. Toshga yopishdimi? Qo'limni ko'tarib qo'y. Men chempion. Massajga haydang, kuyov, massajga. E, uvullamang kalta yeganingizdan keyin, uvullamang menga. E, azabga demay bo'g'ilib turibman, solishasizmi? E, men u shallaqi choldan ko'ra yomon uramanman. Davay.